Ustoz, size bir savolim bor, lekin xafa bo'lmaysizmi? Sizni shunchalik she'rlaringiz, hikoyalaringiz bor, lekin necha hikoyalaringizni aytib yurolmaysiz. Shunchalik mashhursiz Instagramda, YouTube'da. Eğer hikoyalarim aytib yurganingizda, balkim yoshlarimizda tarbiyaviy soat bo'lgan bo'larmidi. Doğru aytasiz kızım. Bu fikir hiç benim hayalıma gelmedi. Şunun için bir makal var. Ustazdan uzmagan şagirdmezdi. Meni şagirdim ana üzümden hem özüp gitti. Ben xursand boldum fikirlerinizden. Bu yaxşı fikir oldu kızım. Ben hazırın özünde başlaşım mümkün. Hakikaten ham hazır internet zamanası yaşlarımız kitap titkilab oturishga toqatlari yok. Belki internetten nimadir ularga so'zimdanmi, misramdanmi, satrlarimdanmi, ibratli so'zlarimdanmi nimadir o'zlariga ilib olsalar, men xursand bo'lar edim. Hozir boshlaymiz kızım. Bu narsani men nega xayolimga kelmadi bilmayman. Meni shogirdligi shu yerda-da. Bir kalladan ikki kalla yaxshiroq. Ana shu yerda non ushog'i ham non degan bir maqolam bor, hikoyam bor. Shuni oching 45-betda. Hozir boshlayman shu. Shu kitobda bo'lishi kerak. Mana. Voy qizim, rahmat. Bu hikoyalarim albatta yoshlarimizga, kattalarimizga ham yoqsa kerak. Bismillah deb boshlayveraylik qani. Kimgadir ibratli so'zlarimiz, kimgadir bir yaxshi harakatlarimiz ma'qul kelsa, men xursand bo'lardim. Bitta odamga foyda tegsa ham, menga shuni o'zi baxt. Non ushog'i ham non. Nevaralarim bir-biridan chiroyli, zukko va aql farosatli, kattalarini hurmat qilishni, kichiklarga mehr ulashishni bilishadi. Ular bilan o'tirganda yaxshi, yomon, savob, gunoh, mehr, muhabbat, yolg'onchining joyi jahannam ekani haqida gapiraman. Non eng ulug' ne'matlarimizdan ekani haqida ogohlantirib, uni e'zozlash lozimligini uqtiraman farzandlarimga, nevaralarimga, evaralarimga. Ularning orasida bir-biridan sho'x nevaralarim, evaralarim bor. Ular bir-biridan go'zal, bir-biridan do'mboqqina, lo'ppigina ko'zlarini, charrosti timqora ko'zi, qoshli kipriklarini menga tikib, "Bujonim nima derkan?" deb kutib turishadi. Ularning ko'zlaridan, yuzlaridan hamisha nur taralib turadi. Yüzdagi kulguchini aytmaysizmi bularni? Gapirsa chehrasi guldek kuladi, yuzi yorishadi, guldek ochilib ketadilar. Nevaralarim har narsaga qiziquvchan. Evaralarim esa savolni ketidan savol yog'dirishadi. Hech tugamaydi. Qay paytda nonning qadr-qimmati, gunoh savobi haqida gapirsangiz, ular quloqi bilan, ko'zlari bilan boqib sizni tinglaydi. Ey bolajonlarim, urush yillari, ocharchilik payti xalqimiz nonni ko'zlariga surtib yeyishgan. U paytlar hech kim to'yib non yemagan. Topsa ham urushga, askarlarga jo'natishgan. Non o'rnini hech narsa bosa olmaydi. Bu ulug' ne'mat insonni me'dasiga ham tegmaydi. O'quvchan nevaralarim aytganlarimni qulog'iga zirak qilib taqib olgan. O'zi har bir ishga epchil. Nevaralarim hamisha onalarini yonida, onasi nima qilsa yonida chaqqon yordamchi bo'lib yurishadi. Shuni aytadilar-da, qush uyasida ko'rganini qiladi deb. Stulchaning ustiga chiqib, idish tovoqlarni yuvganini, tozalab joy-joyiga qo'yganini aytmaysizmi ularni? Ovqatdan keyin dasturxonni sidirib, sindirilgan nonlarni yig'adi-da, ushoqlarini terib
alohida idishga solishadi. Mana bujon, bu nonlarni sutga solib yeymiz, tashlab yubormang tag'in deb ogohlantirib qo'yishadi meni. Bularni ko'rib juda xursand bo'laman. Har bir gapim quloqlariga ilganlari uchun. Ularning gaplaridan zavqlanib tinglarkanman. O'gitlarim yodida ekanidan hayratlanaman. Yerga tushgan non bilagini darhol qo'lga olib, yuz ko'zlariga surib o'pib qo'yishganini aytmaysizmi? Qoyilay deyman. Nabiralarim kecha ko'chada o'ynab yursa, kimdir axlat qutisiga non qo'yib ketayotgan ekan. Qaqajonlarim tilga kirib, xolajon, nonni uvoldan qo'rqmaysizmi debdi. Xola qayrilib qarab, bu kimni nevaralari ekan? Buncha aqlli bo'lmasa-da quvasi kelib ularga boqibdi. Nonni axlatga tashlamang xolajon. Yelim xaltaga solib chetroqqa surib qo'ysangiz, mushuk, kushugi, qo'yi, moli borlar uyiga olib ketadi. Hayvonlarga yedirib savob olasiz debdi. Nevaralarimni bu gaplaridan, bu so'zlaridan hayron bo'lgan xola ularga havas bilan boqibdi. Ular nevaralarim uyga kelishi bilan qaqajonlarim menga bo'lgan voqeani so'zlab berishdi. Bujon, ana bu xola nonni uvolidan qo'rqdi-ya. Qilgan ishidan pushaymon ekani yuz ko'zidan sezildi. Endi u aslo nonni axlatga tashlamasa kerak bujon dedi. Ularga aytib bergan ibratli hikoyalarimdan, o'zlariga tegishli xulosalarni chiqargan nevaralarimdan faxrlanib ketdim. Ha bolajonlarim, ha go'zallarim, ha shirinlarim, ha nonning uvoli bo'lishini bilmaganda xolang, bolam deb noma'lum xolaning tarafini oldim-da, sekingina Mahmadonamning peshonasidan o'pib qo'ydim va g'urur, faxr tuyg'usini tuydim. Har bir narsaning savobi, gunohi bor, bolajonlarim. Xayrlisi bo'lsin. Rahmat.